Bozorlar filialimizga tovarlarimiz keldi, mana ko'rishingiz mumkin bozorga. Hammaga, hurmatli подписчик lar, mana biza bugungi ish faoliyatimizni boshladik. Kelaverasizlar, mana endi bir chetdan toza kelgan tovarlarimizni tanishtirib o'tamiz sizlarga. Bular minaki ko'rishingizlar mumkin. Yili trendga ham chiqib ulgurmagan, lekin ekib qo'yganmiz, qaranglar. Ko'pchilik hali ko'rmagan шығар bu tovarni. Enargulli платной lar. Har xil ranglar, har xil расцветка lardan qaranglar. Bunalar endi 3D, bu alohida tema hisoblanadi, qaranglar. 3D ni endi hamma bilsa kerak o'zi. Uni tanishtirishda ham hojat yo'q шығар. Bizlardan buni rulon bahoga, оптом ga 10 ming so'mdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Платной larda 50 metr bo'ladi rulonda, 3D larda 40 metr bo'ladi. Kelib ulgurib qolinglar. Nima, har xil chiroyli nelarni ekib qo'yganmiz. Ko'rishingiz.